o'tiringiz yarashib taxtga, erishingiz eng oliy baxtga. Ko'z tegmasin sizga iloyim, tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Nurli yuzlaringiz g'amlik ko'rmasin, kulgan ko'zlaringiz namlik ko'rmasin, pok qalbingiz namlik ko'rmasin, tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum ustoz, tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Oilangiz, yaqinlaringiz, biz o'quvchilaringiz, shogirdlaringiz baxtiga doim sog'-salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Nima yaxshi niyat qilgan bo'lsangiz, barchasiga erishingiz tilakdoshimiz. Bugun dunyodagi eng samimiy hamda eng chiroyli tilaklarning barchasini siz uchun tilab qolaman. Hurmat bilan Mavsuza TV kanalining adminkasi o'quvchingiz Mavsuza qiz.